Bittasi kommentariyaga o'zlaringning mashinalaringni sotsalaring-chi deb yozibdi. Bittasi kommentariyaga o'zlaringning mashinalaringni obzor qilsalaring-chi deb yozibdi. O'shanga mana asha. Ha, o'sha 23 LTZ Tracker 2 ga qiziqqanlar bo'lsa, paroklar. Bek ekan bu. O'zimiz mashina ekan ochildi. Xo'p, chexollari hamma yo'g'i joyida mana. Hamma yo'g'i joyida. Kraskasi ham toza buni aka. Xudo xolasa kraskasi. Gaz fazichi? Propan, yumshoq balon. Propan, balonlar yumshoq. Parok qo'yilgan. Almashgan. Aynilar sonsiz ashitni. Bular sonsiz ashitni. Oldida ham. Ha, oldida ham. Bunaqa RSM bitsovga qo'yilgan ekan. Orqada ham nimasi farasi, taqasanlarsiz. Qavrotga. Yurgani qancha edi aka? 32 ming yurgan. 23 a? Nech pul aka oxiri? To'tta ustaman. 15,5 dan ozgina tushib beramiz deyapti mana. Trakerga qiziqqanlar bo'lsa, mashina poshnasi bo'lsa olib kelsa, nima ham qilaveramiz a? Ustiga pul bersa ham bo'laveradi. Qanday mashinalaring bo'lsa, olib kelsalaringiz, ustiga pul berib ham nima qilinaveradi. 15,5 ming qiziqqanlar bo'lsa. Nechida? Nomer? 98 101 1500. 98 101 1500.